김우! 김우! 김산! 양보하시면! 김산! 보장! 아! Ташкент. Его превосходительству генерал-губернатору Туркестана Самсонову. 9 августа всего 1913 года приблизительно в 21:00 находящегося в вашем распоряжении Хивинского ханства по дороге домой был убит главный визирь Ислам Хаджа. Личность убийц пока не установлена. Для поддержания покоя и порядка в Хиву направлены две роты казачьего отряда. Туда же следует комиссия по выявлению убийц и раскрытию данного преступления. Начальником Ударинского отдела полковник Лыкошин. Bundan bir asr avval nafaqat Xorazm mazofati balki butun markaziy Osiyo xalqlari va Chor Rusiyasining ma'murlarini xavotirga solgan ushbu sirli qotillik qisqa davrda hammaning xotirasidan ko'tariladi deb hisoblangan. Ochig'i bu masalaga qaytmoq maxfiy tarzda ta'qib ham qilingan. Bugungi hurriyat va erkinlik yaqin o'tmishga sayohat qilib xolis nazar solmoq imkonini beradi. Tariximizga, ajdodlarimiz nomiga tirkalgan yolg'on ayblovlarni olib tashlash haqqoniy tariximizni tiklash vaqti keldi. Hatto mustamlakachi chor ma'murlarini shu qadar tashvishga solgan Islomxo'ja aslida kim edi? Thank you.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. 2 kun avval sizga qo'ng'iroq qilgandim. Men tadqiqotchiman. Ha, esladim. Xush kelibsiz. Rahmat. Menga 20-asr boshi haqidagi qo'shimcha ma'lumotlar kerak edi. 20-asrni boshi bu katta tarix. Katta davr. Aynan qaysiniz kerak? Islom Xo'ja. Men Muhammad Rahimxon Feruz va Asfandiyorxon davridagi bosh vazir Islom Xo'ja haqida yozyapman. Nega Feruz emas? Nega Asfandiyorxon haqida emas? Nega aynan Islom Xo'ja? Men bu yerga savollarga javob berish uchun emas. Savollarimga javob olish uchun keldim. Yordam berasmi yo'qmi? Kassaga borib, pulini to'lang. Bir soatdan keyin sayohatchilarni aylantirishni boshlayman. Men sayohatchi emasman. Tadqiqotchiman. Tarixdan ma'lumki, Xiva taxtida hukmron bo'lgan xonlar uchun payg'ambar avlodi hisoblanmish Saidlar, Xo'jalar nasldan uylanish va shu orqali o'z ismi shariflari oldiga Said qo'shimchasini tirkash ham sharaf, ham ulug'vorlik kasb etgan. Islom Xo'ja Xorazmda o'ta nufuzli xo'jalar naslidan bo'lib, ayniqsa uning avlodlari Sayyid Otayi xo'jalar deb yuritilishining o'zidayoq payg'ambarimiz nasliga daxldorligi ko'zga tashlanib turardi. Islom Xo'janing bobosi Sayyid Muhammad Xo'ja mutavalli bo'lib, o'z davrining bilimdon, obro'li insonlaridan sanalgan. 1855-yil Xiva taxtiga o'tirgan Sayyid Muhammadxon o'z adashi Sayyid Muhammad Xo'janing qiziga uylanadi va aynan shundan so'ng o'z nomi oldiga Sayyid qo'shimchasini tirkaydi. Demak, Islom Xo'janing otasi Ibrohim Xo'ja Xivaning bo'lg'usi hukmdori. Bu taxtda salkam 50 yil o'tirgan Muhammad Rahimxon Soniy, Feruzning tug'ishgan tog'asi bo'ldi. Ancha yillar xonlikning eng yirik mazofotlardan hisoblanmish xonqada hokimlik qiladi. So'ngra xonning bosh vaziri lavozimiga ko'tariladi. Xonlikni Chor Rusiyasi istilo qilmasdan bir yil oldin Ibrohim Xo'ja xonadonida dunyoga kelgan farzandni Islom Xo'ja deb ataydilar. Alif! Islom Xo'ja avvalo eski maktabda, madrasada tahsil oladi. Ham diniy, ham dunyoviy ilmlarni puxta egallagan. Ayniqsa, hisob-kitob ilmiga g'oyatda zehni o'tkir bo'lgan yoshgina yigitning Xon saroyida zakotchi lavozimida ishlaganiga ajablanmaslik kerak. Atigi 17 yoshga to'lgan yigitning xonlikdagi Xivadan so'ng ikkinchi o'rinda turuvchi Xazorasbek yirik, muhim strategik va savdo bekligiga hokim qilib tayinlanishi shubhali emasmi? Islom Xo'ja bevosita xonning yaqin qarindoshi bo'lib, otasi Said Ibrohim Xo'ja xonning o'ng qo'li Ya'ni bosh vaziri bo'lgan. Xonlikdagi mansablar asosan nasliy ekanligini hisobga olsak,
bu tayinlanish tabiiydir. Muhammad Rahimxon Bahodirxon Soniy Feruzxon hazratlari Xorazm muzofoti xalqiga saroy ishlariga ko'p xizmati singan xalqning duosini olgan biz uchun ham arkoni davlat uchun ham munosib bo'lgan Islom Xo'ja Ibrohim Xo'ja o'g'liga vazirlik amalini va muhrini topshiramiz. İnşallah, adillik ve sadakat bile hizmet edin. Baş üstüne, Han Hazretleri. Matvafo Baqqolov, yani Matvafo Karvonboshi, xonlikning savdo-sotiq, sanoatchilik işlerine rahbarlik qilgan. Bunisi Sharif Boy Baqqolov. Xonlikning eng yirik sarmoya egasi bo'lgani uchun og'asi Matvafo orqali xonga ta'sir o'tkaza olgan. Bu esa ularning inisi Abdurahmon Baqqolov. Saroy mulozimi sifatida xizmatga kirib, keyinchalik Yangiurganchga hokim qilib tayinlangan. Husaynbek Matmurodov. Saroyning muhim amaldori. Ayniqsa, otasi Matmurod Devon begining vafotidan keyin saroydagi nufuzi yanada oshib ketadi. Omon keldi Matmurod o'g'li. Isyonlarni bostirishda askarlarga sardorlik qilgan. Xonlikning chekka sarhadi bo'lmoq ilonlikda hokimlik qilib, Feruzxon nazariga tushadi. Sheyx Nazarboy Matmurod o'g'li. Yasavul boshi. Xonlik qo'shinining qo'mondoni hisoblangan. Matmurod o'g'illarining har uchalasi ham Chor Rusiyasi armiyasining podpolkovniklari hisoblanganlar. Feruzxon İslom Xo'jani bosh vazir qilib tayinlaydi. 26 yashar yigitni o'z davri uchun yirik saltanatda, garchi u boshqa bir davlat mustamlakasi bo'lishiga qaramasdan, bosh vazir bo'lishi g'ayritabiiy tuyulishi mumkin. Aslo, Xazorastga hokimlik qilgan 9 yil davomida İslom Xo'ja raiyat osoyishtaligini saqlash, hunarmandchilikni rivojlantirish, dehqonchilikni yanada yuksaltirish va eng muhimi Mu'tadil soliq yig'ishni tartibga solgani bilan Feruzxon nazariga tushgan. Bu Muhammad Yusuf Bayoniy, Shajarai Xorazm shoh asaridan. Feruzxon davrida İslom Xo'ja 12 yil mobaynida bosh vazir bo'lgan. Feruzxon bilan birga Chor Rusiyasining poytaxti Sankt-Peterburgga bir necha marta boradi. Bosh vazirlik faoliyati davomida İslom Xo'ja Rusiya podshohi Nikolay II bilan bir necha marta uchrashib, ilm-fan yangiliklari dunyoviy siyosatdan suhbat qiladi.
Odatda xon amaldorlari va rus ma'murlari orasidagi o'zaro suhbatlarda tilmoch, ya'ni tarjimon qatnashchi odatiy hol edi. Islomxo'ja esa rus tilida bemalol gaplasha olgani va ravon so'zlagani uchun tilmochga muhtojligi bo'lmagan. Ваше императорское величество, с вашего позволения и при вашей поддержке, мы бы хотели в Хиве построить лечебницу в честь наследника престола, великого князя Алексея. Наш народ, излечившись от болезней, благословлял бы вас, ваше императорское величество, и вашего сына, великого цесаревича, в своих молитвах. Доведите до сведения его светлости Саида Асфандиархана. Повелеваем ему издать указ о возведении лечебницы в честь великого князя Алексея за счет годовой подати ханства в пользу империи. И я очень высоко оцениваю ваше предложение направить молодых людей из местного населения, учащихся в русских туземных школах, для получения медицинского образования в Петербург. Благодарю за вашу милость, ваше императорское величество. O'zbek fotografiya san'ati asoschisi Xudoybergan Devonovning ilk fotokamerasini ham Islomxo'ja Peterburgga qilgan safarlarining birida olib kelib bergan edi. Nikolay II o'z davrining eng yirik hukmdorlaridan hisoblangan. Vassal bo'lgan xonlikning bosh vaziri bilan uzoq suhbat qurishga vaqt ajratganining o'zi Islomxo'janing chor ma'murlari orasidagi obro'-e'tiborini yuksak ekanligidan dalolat beradi. Necha asrlarki Xorazm hukmdorlarida qanchalab bosh vazirlar o'tishgan. Ularning aksarining nomlarini bilmaymiz ham. Islomxo'ja amalga oshirgan ishlari bilan rayiyat qalbidan chuqur o'rin oldi. U o'z davri uchun buyuk islohotchi edi. Islomxo'ja o'z davridan hiyla ilgarilab ketgan ziyoli inson edi. Toshkentda chop qilinayotgan Taraqqiy, Najot, Turkistanskiy kuryer, Turkistanskaya vedomosti, Turkiston viloyatining gazeti, Orenburgda chiqadigan Vaqt, Qrimda nashr qilinadigan Tarjimon, Ma'lumot, Turkiyada chiqadigan Iqtidor, Iqtisod va taraqqiyot, Hindistonda nashr qilinadigan Xabul ul-Matin nomli nashrlarni muntazam tarzda olib turgan. Hey.
Hocam. Bobojon Qatag'on. İslam Hoca'nın tansoqchisi. İslam Hoca qayerda bo'lmasin, Bobojon Qatag'on tansoqchi sifatida u bilan yonma-yon bo'lar edi. Shu bilan birga Bobojon Qatag'on İslam Hoca'nın eng yaqin kishilaridan hisoblanar edi. Xon hazratlarining sog'liklari yanada og'irlashgan emish. Sizni yo'qlatibdilar. Xon hazratlari. Keldim, hocam. Umrum bitganini sezib turibman. Mendan keyin to'ralardan, saroy amallarından xabardor bo'l. Asfandiyor to'rani yovuzlatma. Yanında tur. Xonliqning rayiga qarshi borma. Xonning qarorini quvvatla. Sendan shuni tiladim. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allahu ekber. Xotirjam bo'ling, xon hazratlari. Ajal kelsa ham xonga qarshi bormayman. Qasam ichaman. Qachonki Feruz olamdan o'tgach, Islom Xo'janing saroydagi nufuzi keskin oshib ketadi. Bunga birinchidan Asfandiyor xon Islom Xo'janing kuyovligi sabab bo'lib, xonning kichik xotini Aziza Poshshabiga Islom Xo'janing qizi edi. Aziza Poshshabiga siyosiy o'yinlar ichida ojiz qolgan inson bilan taqdiri bog'langanidan qattiq kuyundi. Asfandiyor xonligi boshlanishi bilan biz Islom Xo'jani saltanatning muhim yumushlari boshida ko'ramiz. Bozorlar tartibga solinsin. Ko'priklar qurilsin.
yo'llar obod qilinsin. Vaqf yerlar qayta hisoblansin. Fuqarolarimizning bundan keyingi osoyishta va farovon turmushi bilan bog'liq barcha masalalar o'rganilib, tez fursatda hal qilinsin. Biz tomonimizdan amalga oshirilishi lozim bo'lgan bu masalalarda bizga hech kim to'sqinlik qilmasligi shart. Ushbu ishni amalga oshirishni hurmatli Islom Xo'ja Ibrohim Xo'ja o'g'liga topshir. Asfandiyorxonning 1910-yil Ramazon oyining 1-kunida chiqargan farmoni olisi aslida Islom Xo'ja tomonidan ilgari surilgan islohotlarning debochasi edi. Xalq qo'zg'olon ko'tarishiga asos bor edi. Misol uchun vaqf yerlari hisob-kitobini olib ko'raylik. Har bir madrasa, qabriston yoki diniy ulamolar ixtiyoridagi vaqf yerlarining hisob-kitobi hech qachon yuritilmagan. Negaki, ulardan soliq olinmagan. Hisobning yo'qligi adolatsizlikni boshlaydi. Nima qilyapsizlar? Inson bormi senlarda? Imon bormi senlarda? Bugungi kuni bizda eng kambag'allarning qora qozoniga qarab qoldimi? O'sha ravozingni yalang'oyoq. Bosh ko'tardingmi hali? Yolvoraman, erimni o'ldirmang. Mayli, borimiz nolikligi bo'lardi. Ketib qoldirmang, iltimos. Hamma eshitsin. Xonimizning rayiga qarshi borganning holi o'limdir. Hocam. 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 Hamma eshitsin. O'z nafsi yo'lida xalqni talaganni va bu xunrezlikni xonning qarori deb bo'xton qilganning jazosi o'limdir. Qoziga olib bor. Dorga ossinlar. Eski tartibga ko'ra, raiyatdan yig'iladigan soliqning ma'lum bir qismi soliq yig'uvchining ish haqqi sifatida o'zida qoldirilardi. Bunda soliqlar sun'iy tarzda oshib ketar va bu adolatsizlik xalq isyonlariga sabab bo'lardi. Islom Xo'ja ishlab chiqqan 10 banddan iborat islohot dasturi o'z davri uchun g'oyat progressiv va taraqqiyparvarlik mezonlari asosiga qurilgan bo'lib, xalq farovonligini ko'zlardi. Islohotlar dasturida ko'rsatilganidek, soliqchiga davlat tomonidan maosh to'lanishi bilan soliq tizimi bir qadar izga tushishi kerak edi.
qirollikdagi barcha mansabdor shaxslar davlat tomonidan maosh bilan ta'minlanadilar. Oldingi tartib bo'yicha soliqlardan tushgan daromadning bir qismini maosh, ish haqi sifatida berish bekor qilinsin. Dehqonlardan olinadigan yer solig'i, qazuv puli har yili majburiy ariq qazuvda davlat hisobiga 12 kun tekin ishlab berish bekor qilinadi. Soliq to'lovchilarning qatlami, toifasi aniq belgilab qo'yiladi. Zakot, boj va xiroj soliqlari qayta ko'rib chiqiladi. Savdo sotiq soliqlari muvofiqlashtiriladi. Suvdan foydalanish tartibga solinadi. Mirablar yordamida hukumat nazorati ostiga olinadi. Bozor to'lovlari ham tartibga solinadi. Bularkanu yo'l qurilishi va ariqlardagi ko'priklarni yangitdan ta'mirlanadi. Barcha maktab dasturlariga rus tili, geografiya, tarix darslik sifatida kiritilar ekan. Rostdanmi? Ha. Yana qon xazinasidagi hisob-kitob qattiq nazorat qilinib, alohida kirim-chiqim daftarlari yuritilar ekan. Alloh xo'jamizning umrlarini ziyoda qilsin. Aytganing kelsin. Barcha shahar va noyibliklarda bemorlarni davolash uchun zamonaviy kasalxonalar qurilar ekan. Aholiga tibbiy xizmat ko'rsatish. Barcha turdagi vaqf yerlar qayta hisob-kitob qilinib, ulardan tushgan daromad madaniyat va ma'rifni rivojlantirish uchun sarflanar ekan. Xo'sh, dasturni tasdiqlagan Asfandiyorxon ham islohotlar tarafdorimidi? Albatta. Islom Xo'ja kuyovi bo'lmish xonning islohotni qo'llab-quvvatlashiga ishongan. Bu borada maslahatchi bo'lgan. Islohot dasturining amalga oshirilishiga bosh bo'lgan ham Asfandiyorxonning o'zi. O'zbekiston davlat markaziy arxivi 125-i fond 1-chi ro'yxat 291-chi ish. Marhamat. Asfandiyor to'ri Muhammad Rahimxon Soniyning 4-chi ayoli Polvon Mirzaboshining qizi Qutlug' Bekadan tug'ilgan. Yoshligida madrasada, so'ng To'rtko'l, o'sha vaqtdagi Petro Aleksandrovskdagi rus tuzem maktabida o'qigan. Bo'sh vaqtlarda soat va qilich yasash, tuzatishga ehtiyotmand bo'lgan. Otasi kabi nazmga xilosi bo'lib, Farruh taqallusi bilan she'rlar yozgan. So'rib xolimni yet dodimg'a, mavjudot halloqi, seni shoh qildi. Ishq ahlini oldingda gado aylab, dedi aylab tabassum. Qaysi dilbar ishq elin farruh, murodi komini hosil qilib turlar vafo aylab. Aksar tarixiy xotiralarda va o'sha paytda odamlar orasida Islom Xo'jani Asfandiyorxon o'ldirtirgan degan mishmish tarqagan. Ha, aynan mishmish. Fakt emas. Fakt ham bor. Yosh xivaliklar vakili Polyos Hoji Yusupov yozgan Yosh xivaliklar tarixi kitobida Islom Xo'jani aynan
Asfandiyorxon o'ldirtirgan deb yozgan. Lekin unutmaslik kerakki, Polyos Hoji Yusupov Asfandiyorxon bilan 1912-yilda Sankt-Peterburg va Moskvaga borgan. Keyin esa dam olish uchun Qrimga borgan guruh tarkibida ham bo'lgan. Saroyga yaqin odam. Ayni paytda Asfandiyorga muxolif guruh a'zosi ham edi. O'z xotiralarida biror o'rinda Asfandiyorxon haqida ijobiy fikr aytmaydi. Muxolif sifatida xon va uning amaldorlari shaniga faqat salbiy fikrlar bildiradi. 1918-yil Asfandiyorxon o'limida bevosita Polyos Hoji Yusupovning qo'li bor. U bu haqda o'z xotiralarida yashirmasdan bayon qilgan. Mayli. Polyos Hoji Yusupovni yozganlarni siz aytgandek qabul qilaylik. Lekin boshqa manbalar ham bor. Masalan, Abdulla Boltayevning xotiralarida bosh vazir o'ldirilishida xon sababchi edi deb yozilgan. Bu Asfandiyorxonga bo'lgan davr munosabatidan kelib chiqqan bo'lishi mumkin. Aksincha, Islom Xo'janing o'limi qaysidir ma'noda Asfandiyorxonga kerak edi desak, haqiqatga yaqinlashmaymiz? Yo'q. Xon bosh vazir o'limiga befarq qaragan desak to'g'riroq bo'ladi. Qotillar qo'lga olindi. Lekin qotillik imijimida yashirilganicha, har holda Islom Xo'ja nafaqat bosh vazir, balki yaqin qarindosh, qaynotasi edi. Asfandiyorning maishatga o'chligi haqidagi ma'lumotlar bahsli albatta, lekin uning atrofini bir guruh maishatparast, laganbardor, manfaatparast shaxslar o'rab olgani inkor qilib bo'lmaydigan tarixiy fakt. Islom Xo'ja ana shunday ziddiyatli, qaltis bir davrda o'z islohotlarini maydonga olib chiqqan edi. Xuddi shunday savob ishlar oralig'ida Islom Xo'ja o'z shaxsiy mablag'i hisobidan Xivada Polvon Pir maqbarasining kunchiqish tomonida madrasa va chiroyli minora qurdirtiradi. Bu minora vaqti kelib shaharning o'ziga xos ramzi, tashrif qog'oziga aylanishini Islom Xo'ja bilganmikan? Negaki, balandligi va mahobati jihatidan u qurdirgan minorasi bilan emas, boshlangan, lekin bevaqt to'xtagan islohotlari bilan tarixga kirish kerak edi. Qotillik 1913-yilning 9-avgustida ro'y bergan. Bor yo'g'i 42 yosh umr ko'rgan. Butun faoliyatini o'zgarish va islohotlarga bag'ishlagan Islom Xo'janing o'limi kimga kerak bo'lib qoldi? Islom Xo'jani o'ldirgan qotil osongina topiladi. Suiqasd paytida yaralangan izvoschi qotillik bo'lgan paytda Texnozarboy Yasovul boshining navkarlaridan uchtasini ko'rganini aytadi. Ular darhol zindon band qilinadilar. Surishtirish paytida qotillikni aynan Shehnazarboy Yasovul boshining toshqovuzlik navkari Qurbonboy Bo'zchi sodir qilgani aniqlanadi. Чё встал? Иди! Qotil o'z aybini tan oladi. Qizig'i, qotillikda bevosita qatnashgan boshqa navkarlar qo'yib yuborilib, faqat Qurbonboy Bo'zchi hibsda qoldiriladi. So'yla! So'yla! Bu maxfiy topshiriqni menga Abdurahim Mahram berdi. Это кто? Abdurahim Mahram. Понятно. Сойля. Сойля!
bu topshiriqni menga maxfiy yig'indi matbuot karvon boshi Ashur Mahram va Rozmat Mahramlar berishdi. Tergov surishtiruv ishlarida xon mulozimlar bilan birgalikda chor ma'murlar ham qatnashishdi. Hocamızın olma vakıyasını aytıp ver. Tanenge tayak tekmastan burun. Ayt! Ağa. Men bu voqeani hech bilmayman. Da. O'lasan. Buni dorgosh kerak. Soyla. Agar meni shunday o'ldirsangiz demak, İslom Xo'janing qotilini jazolash bor yo'g'i shu bilan yakunlangan. Keyinchalik Qurbonboy bo'zchi esa zindondan chiqarilib, o'z yurtiga yuborilgan. Nahotki İslom Xo'janing o'limida xonning bevosita qo'li bor degan taxmin to'g'ri bo'lsa. Negaki qotil ortida faqat xon turgan paytdagina yuqoridagi kabi soxta jazolash o'yinlari o'tkazilishi mumkin edi. Yoki saroyda xondan ham kuchli, bunga ta'sir o'tkaza oladigan boshqa kuchlar ham bormidi? Matmurod Devonbegining o'g'illari va Baqqoloflar xonlikda hisobsiz yer suv boylikka ega edilar. Islom Xo'ja boshlagan islohot tufayli xonlikdagi barcha yerlar qayta o'lchab chiqilishi natijasida ularning hisobdan yashirgan, ya'ni shu hisobdan xazinaga soliq to'lamay kelayotgan yerlari oshkor bo'lib qoladi. Xon hazratlari, xonlikdagi barcha shaxsiy mulk hisoblangan yerlar qayta o'lchab chiqilib aniqlandiki, Yangi Urganch, Hazorasp, Pitnak, Monoq va Darg'onotada ham Matmurod Devonbegining o'g'illari qatorida Baqqoloflarning ham behisob yer mulklari bor ekan. Bu yerlar hisobga kiritilmagan. Xazinaga soliq to'lanmagan. Ularning yer suvlari, mol-mulklari musodara qilinib, o'zlari saroydan chetlatilsinlar. Islom Xo'ja bilan Matmurod Devonbegining o'g'illari va Baqqoloflar guruhi o'rtasidagi ziddiyat xonning ana shu qaroridan keyin yanada avj oladi. Rabbana atina fid dunya hasanatan
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. Çok suyek ki kadaldı. Havlıkma. Hüseyin Bey divan. Şeyh Nazarbay doğru etti. Han, İnim Abdurrahman'ı Urgen Şehri'ye hakim kılgen de ham İslam Hoca karşılığı kursetken idi. Çoğra kurmak gerek. Biz halk orası da İslam Hoca'nın obrusunu tüketigen fitne tarqatamız. Yaxşı. Onda biz başka yolunu kılamız. İslam Hoca kılgen tuhmat bilen saraydan haydaldık. Müsadara kılgen 1 milyon rubldan bar yoğu 150 minge kaydı verildi. Kalgen barını İslam Hoca uzlaştırgen. Ya umutlarının isyanı başı da ham İslam Hoca tuttu. Вам следует вернуть конфискованное у сыновей Матмурада и братьев Бакуловых. Самих же их незамедлительно надлежит вернуть на службу во дворец. Честь имею. Amudaryo bo'limi ma'murlari Islom Xo'jaga turli yo'llar bilan tazyiq o'tkazishadiki, 1911 yil 3 dekabrida Islom Xo'ja Amudaryo bo'limi rahbarlaridan polkovnik Glushanovskiyga maktub yozib, o'zi boshlagan islohotga to'siq bo'layotgan amaldorlar haqida izoh berishga majbur bo'ladi. Biz amalga oshirayotgan islohotlar xon atrofidagi amaldorlar manfaatiga albatta ma'qul tushmaydi. Ular avvalgi xon davrida ham katta yerlarni egallab, behisob foyda olib kelganlar. Shu boisdan norozi bo'lgan amaldorlar tomonidan bir qancha maxfiy majlislar o'tkazilib, unda xalqning nomidan norozilik maktublari uyushtirib, ularni o'z muhrlari bilan tasdiqlab islohotdan norozi ekanliklarini bildirmoqdalar. Maktublarda hatto haqoratli bo'xtonlar ham ishlatilmoqda. O'zbekiston Markaziy Davlat Arxivi. 2-fond, 1-ro'yxat. 207-289-betlar. Demak, Islom Xo'janing adolat istab yozgan xatiga befarq qaralgan. Unda xonlikdagi islohotlarga, Islom Xo'janing tutgan yo'liga chor ma'murlarning munosabatlari qanday bo'lgan? Xonlikda 1910 yilgacha hukm surgan osoyishtalikni saqlab turish, xalq g'alayonlarining oldini olish uchun Islom Xo'ja faoliyatini jilovlash chora-tadbirlarini ko'rish lozimga o'xshaydi. Turkiston general-gubernatori Samsonovning Chor Rossiyasi harbiy ministri Suxamlinovga 1913 yil 4 yanvarda yo'llagan maxfiy xati. Rossiya Davlat Arxivi 400 fond 62 dela 155 sahifa. Ushbu maxfiy xatda Samsonov Islom Xo'jani chet elga jo'natish,
ya'ni surgun qilish kerak degan taklifni ham bildirgan. Ammo tashqi ishlar uchun mas'ul imperiya vazirligi bu taklifni ma'qullamagan. Islohotchi bosh vazirdan qutulish, uni chet elga badarg'a qilish chor ma'murlariga nega zarur bo'lib qoldi? Rossiya davlat arxividagi 400-chi fond, 178-chi deloning 54-chi sahifalardagi manbalarda hamda maxfiy jandarmeriya tomonidan berilgan ma'lumotlarda Xiva xonligining bosh vaziri Islom Xo'ja imperiya poytaxtida faoliyat yuritgan musulmonlar xayriya jamg'armasiga tashrif buyurgan. U yerda Eronning elchisi Ishoq Xon, Turkiya davlat elchisi Tarxon Poshsho bilan uchrashgani, kechqurun Marinin teatrida ular bilan suhbatlashgani aytildi. Tabiiyki, dunyoda o'z o'rni, nufuzga ega musulmon davlatlari elchilari bilan Xiva xonligi bosh vazirining uchrashgani, suhbatlashgani Chor hukumatiga yoqmasdi. Ayniqsa, Birinchi jahon urushi arafasida Chor Rusiyasiga raqib bo'lgan Turkiya davlati elchisi bilan mustamlaka xonlik bosh vazirining til topishishi chidab bo'lmas hol edi. Islom Xo'ja dunyo siyosatidan boxabar siyosatchi edi. Yetilib kelayotgan jahon urushini, dunyoda yangi geopolitik silkinishlar ro'y berishini anglagan, mustamlakachilikning poymonasi to'layotganini sezardi. Turkiya, Eron kabi nisbatan qudratli davlatlar bilan o'zaro iqtisodiy aloqalarni yo'lga qo'yish orqali arosatda qolgan Xiva xonligi o'z mustaqilligini qayta tiklashi mumkin deb bilar va ishonardi. Islom Xo'janing imperiya yuragida bu zaylda qo'rqmasdan siyosiy uchrashuvlar o'tkazishi chor ma'murlarini sergak torttiradi. U Peterburgdan qaytgach, endi chor hukumat ayg'oqchilarining doimiy kuzatuvi ostiga olinadi. Uning har qadamini o'lchay boshlaydilar. Дом Ислама Хаджи, самого влиятельного человека во дворце, первого вельможи хана, можно назвать своеобразным малым дворцом. Сюда приходят на поклон представители разных слоев дворцовой знати. Часто устраивают собрания, принимают важные решения. Его превосходительству, генерал-губернатору Туркестана Самсонову, от начальника Мударинского отдела, полковника Лыкошина. Ходжам, ахыр сіз бош вазыр сифатыда тансоқчыға еге болгансыз. Tansoqchingiz Bobojon Qatag'on, siz xoh otda, xoh faytunda yoki piyoda yurganingizda ham yoningizdan bir qadam ajralmagan. Ammo o'sha fojia ro'y beradigan kuni nega uyga faytunda tansoqchisiz yolg'iz qaytgansiz? Abdukarim Mahram, tansoqchim Bobojon Qatag'onni iftorlikka so'rab olib qoldi. Yana bir bahona bilan izboshchini ham almashtirdilar. Doim birga bo'lgan tansoqchisi olib qolingan, izboshchisi ham arzimagan bahona bilan alishtirilgan kunda sizdek chuqur tafakkur egasi nima sodir bo'lishi mumkinligini nahotki anglamagan bo'lsangiz.
anglagan edim. Yo'lda meni qotillar kutayotganini bilsam-da, qochish yo'llarini izlamadim. Hech kimdan shafqat tilamadim ham. Aksincha o'limga yuzma-yuz bordim. Yuzma-yuz. Yuzma-yuz bordim. Yuzma-yuz. Nega? Nega unday qildingiz, hocam? Nega? Nega joningizni saqlashga urinmadingiz? Nega? Mulk Turon. Tili bir, dini bir, qoni bir buyuk millatsan. Jaloliddin jonidan, Buyuk Temur qonidan, Buxoriy iymonidan yaralgan Turkistonsan. Nega har tarafga to'zg'iding? Biring xon, biring amir, biring bek bo'lib, nega begona bo'lding? Nega qilichlar yovga emas, o'z bo'g'zingga tiraldi? Nomingni eshitsa titraydiganlar bugun ustingdan hukmron bo'ldi nega? Nega el talashib, jon talashib, amal talashib tobelikka mahkumsan? O'z uyingda quldeksan. Hozir uyg'onmasang, holingni anglamasang, yovga qarshi birlashmasang, yurtning taqdiri ne bo'lur? Ey Xorazm, Buxoro, Qo'qon, ey o'zbek, qozoq, tojik, qirg'iz, turkman, tili bir, dini bir, qoni bir buyuk millat, bo'yin egma, qullikka ko'nma, oringni ko'rsat, qilichingni og'angni bo'g'zidan ol. Yog'iyga qarat. Sizga nima bo'ldi? Xo'jamiz. Xo'jamizni.
Ya Allah! Lekin ro'y berdi. Guvohlar ham bor. Qotil qo'lga olindi. Qotillikni buyurtma qilgan shaxslar ham ma'lum bo'ldi. Ammo nega shahid ketgan bosh vazir bilan ketma-ket jinoyat tafsiloti, qotil va buyurtmachilar kirdikorlari haqidagi jinoiy ish ham yo'q qilindi, ko'mib tashlandi. General gubernatorni Peterburg politsiya departamentini direktoriga bergan ma'lumotida Osiyo bo'limi boshlig'i general Seylni bosh vazir qatli bo'yicha ishni bosti-bosti qilgani va buni evaziga 200 ming rubl pora olgani haqida. Bu pulda Rossiya harbiy ministri Suxamlinovga bergani qayd etilgan. Islom Xo'ja qatl etilgan tunda yo'q. Nafaqat xonlikdagi amaldor, yasavuldar va Amudaryo bo'limi mansabdorlari, balki Turkiston general gubernatorligi ham oyoqqa turadi. Saroy amaldorlarining ba'zilari esa qotillik fosh bo'lishdan qo'rqib, sovg'a salomlar bilan Amudaryo bo'limiga borib, poygakka yotib olishadi. Pora esa harbiy ministrning xotiniga Petra Aleksandrovskdan jo'natilgan. Bosh vazir yonidagi 750 rubllik kredit bileti, har birisi 10 rubllik tillo tanga va mayda chaqalar, bahosi 10 ming rubl turadigan brilliant qadalgan tillo portsigar, qiymati 2500 rubllik qahrabodan ishlangan brilliant ko'zli munshtuk va narxi 900 rubllik tillo soatiga tegishmagan. Из этого следует вывод, что это был не грабеж, а заказное убийство. Преступники забрали с места преступления только лишь большую меховую шапку, сшитую из кожи высшего качества, которую носил главный визирь. Суртердан тикилган чогирни ўша вақтда бозорда энг кўпи билан 5 тиллога сотилди.
Nahotki shuncha qimmatbaho buyumlarga tegmay birgina cho'g'irmani olib ketishgan bo'lsa. Chivaliklarni irimiga ko'ra qatl qilingan odamni cho'g'irmasdan bir tuki olib kuydirilsa, qotil kelib o'z jinoyatini tan oladi degan gap bor. Shuncha ma'lumotni tarixni bila turib nega yozmagansiz? Men seni yoshingda bo'lganimda bu haqda nafaqat yozish, gapirish ham mumkin emasdi. Shuning uchun yolg'onni yozgandan ko'ra yozmay qo'ya qolganman. Endi zamon o'zgardi. Endi sen yoz. Toki kelajak avlod o'z ajdodlari haqida bilmog'i, faxrlanmog'i va ularga munosib bo'lmog'i kerak. Omadingni bersin. Hali Islom Xo'janing mozori suvog'i qurmasdan turib, Matvafo Baqqolov uning o'rniga bosh vazir lavozimiga tayinlanadi. Husayinbek Devonbegi xonning eng nufuzli amaldoriga aylanadi. Asfandiyor imperiya markaziga rasmiy yoki dam olish uchun tashrif buyurgan. Oylab Xivada yo'q paytlari vaqtincha xon vazifasini bajarish ham aynan Husayinbekka yuklatiladi. Lekin vaqt har qanday adolatsizlik va qattol fitnalarga hukm chiqarishi muqarrar edi. Ko'p o'tmay Sheyx Nazarboy ochko'zligi orqasidan chekka o'lkaga, Verni, hozirgi Olmaota shahriga umrbod surgun qilinadi. Boymonasi to'lgan xalq isyon ko'tarib 1916-yil qish oyog'ida Xivani qamal qildilar va o'z boshini saqlash uchun hech balodan qaytmaydigan Asfandiyor oldiga Matvafo Baqqolovni qo'llariga topshirishni shart qilib qo'yadilar. Matvafo Baqqolov shu taqlid qo'zg'olonchilar qo'liga topshirildi. Va shahardan 5 chaqirim qiblada qumlikda o'ldiriladi. Asfandiyorni taxtdan mosvo qilish, o'rniga yangi hukumat tuzish tarafdorlari bo'lmish. Yosh xivaliklar guruhiga shaxsiy manfaat uchun qo'shilgan Husayinbek Devonbegining boshi o'zi qo'shilgan yangi hukumat jazo mashinasi tomonidan tanasidan judo qilinadi. 1918-yilning oktyabrida Asfandiyor xon o'z saroyida Yovmutlar sardori Junayitxonning o'g'li Eshi tomonidan bo'g'izlangan. Chor Rusiyasining o'z vaqtidagi sadoqatli malay yugurdaklari, Turkiston general-gubernatorligi, Amudaryo bo'limining boshliqlari amaldorlardan birortasiga o'z ajali bilan o'lish buyurmaydi. Ularning barchasi sho'rolar o'qiga uchirildi. Salibchilari chet ellarga qochib ketishdi. Qonlikni talash, aldash bilan to'plangan barcha mol dunyosi burunlardan buloq bo'ldi. Islom Xo'ja esa tarixda yaxshi nom bilan qoldi. Uni yo'q qildim, o'ldirdim deganlar yanglishgan edilar. Islom Xo'janing tanasi o'lgani bilan uning el qayg'usidagi qalbi, yurt xalq farovonligi yo'lida qilgan ishlari va vatanni yovlar qo'lidan ozod qilishdek muqaddas orzusi o'lmadi. Buyuk va matonatli xalqimiz hamisha ana shunday g'oyalar bilan yashadi va kurashdi. Islom Xo'jadek vatanimizning sodiq farzandlari mana shunday yorug' kunlarni orzu qilishgan edi aslida. Qadim va hamisha navqiron shaharga yo'lingiz tushsa,
ko'hna qal'aga ko'rk bo'lib turgan Islomxo'ja minorasiga bir nazar tashlang. El yurt uchun jonini fido qilib shahid ketgan vatanparvar inson ruhiga duo qiling. Men Said İbrahim Hoca oğlu Said İslam Hoca Peygamber nəslindəndir mən. Şu qısqı umrum mabeynədə öz qanımga, əcdadlarımga, dinimga münasib bolishga intildim. Hər neki qılmay öz nəfsim yolidan emas, el xalq manfaati yolidan bordim. O'z mansabim va lavozimimni yuritish ustida Allohdan qo'rqdim.